Mana Akmalboy bugungi qushlar. Dollar olyapsizmi? Nechi? 12 ming aka. 12 ming? Ha. 12 ming aka. Hasan aka doim dishlarni olib qolasizmi, olasiz? Yo'q. Mana Akmal vitaminlar. Kraska, karatin, dori. Mana gruppada so'rashayotgan narsa 40 dollar turadi. 35 qilib beramiz. Qora chesno 35 qilib beramiz. Elektrolit manmi? 35 qilib beramiz buni ham. Omnimit, Bomnimit, Kalsilyux hammasi bor. Kanalga nima kerak bo'lsa bor. Turli organami ham bor. Mana bu kraskadan ham bor, dinamiki. Chiston o'zini tabletkasidan ham bor mana. Salmonellaga qarshi oldindan beriladi profilaktika. Kashada ham bor. Kontaks ham bor. Hamma narsa bor, hurmating ham bor ukam.